Yes saylov orqali ommaviy axborot vositasi vakilini akkreditatsiyadan o'tkazish uchun ariza jo'natish. Joriy yil Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylov jarayonlarini boshqarishni avtomatlashtirish, ortiqcha vaqt sarfi hamda qog'ozbozlikni qisqartirish maqsadida Yes saylov axborot tizimi ishlab chiqildi. Ommaviy axborot vositalari vakillari saylov jarayonlarining qay tarzda o'tayotganligini yoritib borish maqsadida o'z vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish uchun Markaziy saylov komissiyasiga Yes saylov axborot tizimi orqali murojaat qilishlari mumkin. Xo'sh, tizim orqali ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish qay tarzda amalga oshiriladi? Keling, buni quyidagi misol orqali ko'rib chiqamiz. Ommaviy axborot vositasi tashkiloti o'z vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazishi uchun eng avvalo y-saylov.uz saytiga tashkilotning elektron raqamli imzo kaliti yordamida kiradi. E'tibor bering, ommaviy axborot vositasi tashkiloti y-saylov.uz tizimiga kirishda xatolik yuz bersa, brauzer xotirasidagi keshlarni tozalab olish tavsiya qilinadi. Bundan tashqari, ERI kalit bilan yoki boshqa jismoniy shaxs hisobi bilan OneID tizimi orqali kiriladigan platformalarga avvalroq kirilgan bo'lsa, OneID tizimi hisobidan chiqish zarur bo'ladi. Shundan so'ng tizim ommaviy axborot vositasi tashkilotini idoralararo integratsion platforma yordamida tekshiradi. Ommaviy axborot vositasi tashkiloti davlat ro'yxatidan o'tgan bo'lsa, tizimga kirishga ruxsat beradi. Tizimga kirilgan ommaviy axborot vositasi vakilini akkreditatsiyadan o'tkazish uchun Markaziy saylov komissiyasiga murojaat jo'natiladi. Murojaat jo'natish platformaning chap ustunida joylashgan murojaatlar rukni orqali quyidagicha amalga oshiriladi. 1. Murojaatlar rukni ustiga bosiladi. 2. Murojaat yaratish tugmachasi bosiladi. 3. U yerdan mahalliy ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risida ariza shakli tanlanadi. 4. Yangi ochilgan oynadan ariza yaratish bo'limi bosiladi. 5. Ushbu oynada ommaviy axborot vositasi vakilining ma'lumotlarini avtomatik tarzda shakllantirish uchun vakilning JSHIR, pasport yoki ID kartasining seriya va raqami kiritiladi. Shundan so'ng tizim vakilning shaxsiy ma'lumotlarini avtomatik tarzda to'ldiradi. Bo'sh qolgan punktlar xodimning elektron pochta manzili hamda telefon raqami ariza to'ldiruvchi tomonidan kiritiladi. Diqqat! Xodimning telefon raqamini kiritishda xodim tomonidan ayni kunlarda ishlatilayotgan telefon raqam kiritilishi talab etiladi. Chunki vakilning akkreditatsiyadan o'tganligi to'g'risidagi SMS xabarnoma aynan o'sha telefon raqamga jo'natiladi. 6. Xodim ommaviy axborot vositasi tashkilotida shtat birligi asosida ishlayotgan bo'lsa, tizim my.mehnat.uz platformasi orqali xodimning ish joyi to'g'risidagi ma'lumotlarini oladi. Agar xodim ommaviy axborot vositasi tashkilotida shartnoma asosida ishlayotgan bo'lsa, arizani to'ldiruvchi shaxs xodim bilan tuzilgan mehnat shartnomasini platformaga yuklashi zarur. Agar xodim bilan tuzilgan mehnat shartnomasi axborot tizimiga yuklanmasa, xodimni akkreditatsiyadan o'tkazish rad etilishi mumkin. 7. Shundan so'ng ommaviy axborot vositasi tashkiloti haqidagi ma'lumotlar arizachi tomonidan tegishli yetakchilarga yozib chiqiladi. 8. Barcha ma'lumotlar to'g'ri to'ldirilganligiga ishonch hosil qilgach, saqlash tugmasi bosiladi. 9. Hosil bo'lgan oynada akkreditatsiyadan o'tkazish uchun yuborilayotgan vakillar ro'yxati paydo bo'ladi. Agar akkreditatsiyadan o'tkazish uchun yuborilayotgan ommaviy axborot vositasi vakillari soni 1 nafardan ko'p bo'lsa, vakil qo'shish tugmasi bosiladi va yuqoridagi tartibda akkreditatsiyadan o'tkaziladigan barcha ommaviy axborot vositasi vakillari birin-ketin kiritib chiqiladi. 10. Akkreditatsiyadan o'tkazish uchun yuborilayotgan barcha ommaviy axborot vositasi vakillarining ma'lumotlari kiritib chiqilganidan keyin davom etish tugmasi bosiladi. Shunda ekranda ariza raqamini kiritish oynasi paydo bo'ladi. Paydo bo'lgan katakchaga ommaviy axborot vositasi tashkilotining xatlarini qayd etish daftariga kiritilgan ushbu arizaning raqami yoziladi. 11. Platforma yangi oynada tekshirib olish uchun jo'natilayotgan arizaning shakli va ilovalarini yana bir bor taqdim etadi. Xato va kamchiliklari yo'qligiga ishonch hosil qilgach, platformaning tepa chap burchagida joylashgan imzolash tugmasi bosiladi. Shundan so'ng ariza Markaziy saylov komissiyasiga ko'rib chiqish uchun kelib tushadi. 12. Ommaviy axborot vositasi tashkiloti tomonidan jo'natilgan ariza 5 kunlik muddat ichida qonunchilik talablariga muvofiq o'rganib chiqiladi. Ariza qonunchilik talablariga muvofiq to'ldirilgan bo'lsa, qanoatlantiriladi va bu to'g'risida Markaziy saylov komissiyasi qarori qabul qilinadi. 13.
Markaziy saylov komissiyasi qarori qabul qilingach, ommaviy axborot vositasi vakili akkreditatsiyadan o'tganligi to'g'risidagi SMS xabarnoma ommaviy axborot vositasi vakilining anketa to'ldirishda kiritilgan telefon raqamiga jo'natiladi. 14. Shundan so'ng ommaviy axborot vositasi vakilini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risidagi Markaziy saylov komissiyasi qarori hamda ommaviy axborot vositasi vakilining QR kodli guvohnoma shakli axborot tizimida paydo bo'ladi. Guvohnomaning asl nusxasi Markaziy saylov komissiyasi tomonidan chop etiladi. Ommaviy axborot vositasi tashkiloti guvohnomani Markaziy saylov komissiyasi matbuot xizmati yoki matbuot markazidan olib ketishi mumkin. Ommaviy axborot vositasi vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish to'g'risidagi ariza kelib tushgach, ariza Markaziy saylov komissiyasi matbuot xizmati tomonidan o'rganib chiqiladi. Ommaviy axborot vositasi vakilini akkreditatsiyadan o'tkazishda, hujjatlarni taqdim etishda ommaviy axborot vositasi tashkiloti tomonidan xato va kamchiliklarga yo'l qo'yilgan bo'lsa, platformadagi ariza yonida bildirish belgisi paydo bo'ladi. Ommaviy axborot vositasi tashkiloti bildirish belgisi ustiga bosib, xato va kamchiliklarni to'g'irlash yuzasidan keltirilgan ko'rsatmaga muvofiq bir kunlik muhlat ichida xatolarni bartaraf etgan holda arizani qayta jo'natishi mumkin.